qaysi tarovda muammo bo'layotgan bo'lsa, qaysi sohada muammo bo'layotgan bo'lsa, 17 yil eksperiment o'tkazganmiz. Qo'yning yunini go'shidan qimmat qilishni bilamiz. U qo'yning terisini. Qo'yning terisi. Qo'yning terisi. Bu kiyiz. Bu qo'yning yunini juqqa qilib kiyishlaymiz. Buni uy sharoitida ishlashni o'rgatamiz xalqqa. Agar bizga mana bunaqa yempirlarni to'qiyamiz. Odamlarga ham 150 ta bolva shunday bolvonlarni 3 kun podrяд tortdik taraziga. Chiqyapti, sizni boyitib yuboraymi dedim. Boyitib tashlaymi sizni. Chiqib boradi 48 bilan qaytib keladi 48,5 bilan. Maytim xo'ja, bu qo'shningiz og'ayniz, bu qo'shningiz jiyan. Assalomu alaykum aziz hurmatli Turan bobosi kanalining kuzatuvchilari. Sog'misizlar, salomatmisizlar, omonmisizlar, charchamasdan yuribsizlarmi? Ishlar bilan harmonlar. Mana men ko'p vaqtlardan beri shu video qilmadim. Sababi shu qo'limizdan tiymadi. Mana bugunga Xudoga shukr, bugun men Nukus qal'asindaman. Nukus qal'asidan kelganimning sababi mana men bu kishini ko'rib, Instagramda ko'rib, shu xalqimizga bir foydali narsalar aytib tushuntirish berdi. Bir Instagramda ko'rib qoldim. Shuni men ham shu o'zimning kanalimga qo'yib, sizlarga bir ko'rsatmoqchi edim. Hozir o'zim bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Mana yaxshimisiz, sog' salomatmisiz? Ishlaringiz omonmi? Sizni kecha Instagramda ko'rib, men ham shu kishini bir o'zimning kanalimga qo'yin, xalqimizga ko'rsating, qanday foydali maslahatlar berasiz, nima ishlar bilan shug'ullanasiz, shular to'g'risida gapirib bersangiz xalqimizga. Bu endi hozir bu hayotda inson o'zini band qilish bo'yicha, bu hayotni yaxshi tushunish bo'yicha ancha tushunchalarga egamiz. Bu tarafda hozir xalqqa hozir ishlayotgan ishlarimiz to'g'risida gapiradigan bo'lsak, masalan hozir insonlar dehqonchilik bilan kun ko'radi va chorvachilik bilan kun ko'radi va ishlab chiqarish bilan kun ko'radi. Bu endi birontalari endi davlatda ishlab kun ko'radi. Shu nima qaysi tarovda muammo bo'layotgan bo'lsa, qaysi sohada muammo bo'layotgan bo'lsa, ko'zimiz yetgan hamma sohaga kirib chiqqanmiz. Muammolarimiz bor. Dehqonchilik muammoda tomorqada nima qilish kerak, uni tomoshlab sug'orish kerak, undan hosilni ko'proq olish kerak degan temada 17 yil eksperiment o'tkazganmiz. U sohadadan ancha tajribaga egamiz. Paxta ekib ko'rganmiz, daraxtlarni ekib ko'rganmiz, qumga ekib ko'rganmiz. Yana uyda dehqonchilik bor va chorvachilik bor. Tovuq yetishtirish bo'yicha, mol, qo'y, baliq hamma sohasini ko'rganmizda, hattoki shu 3 ta tirik mavjudot bor dunyoda. Anatomiya, botanika, zoologiya. Insonlar va hayvonlar va o'simliklar. Shulardan chiqqan chiqindilarni qayta ishlashdan yo'lga qo'yganmiz, o'zimizning tarov bo'yicha aqlimiz yetgan joyigacha. Undan keyin ulardan chiqadigan, например, bu joyga bitta qo'yni olib kelsa, shu qo'yning yunini qirqib olsak, yunini bu tarafga qo'ysak, terisini bu tarafga qo'ysak, go'shini bu tarafga qo'ysak, qo'yning yunini go'shidan qimmat qilishni bilamiz. Uni terisidan oshlashni bilamiz. Mana teri, mana qo'yning terisi mana. Bu qo'yning terisi. Qo'yning terisini oshlaymiz biz. Terini oshlaganda O'zbekistonda bor teri oshlash. Hozir teri oshlamayapti. Chunki kimyalik yo'l bilan oshlaydi. Terilarda shu kimyalik yo'l bilan oshlagandan keyin bundan chiqqan chiqindilarni qayta ishlash, uni utilizatsiya qilishni yo'lga qo'ya olmagan tufayli hozir kimyalik yo'l bilan teri oshlaydigan zavodlarning hammasi to'xtab qolgan. U hozir ma'lum, chunki o'zingizning xabaringiz bor, ishchingizda teri qabul qilmaydi, terilar tashlanyapti. Biz bu terilarni tabiiy yo'lda oshlashni o'rganganmiz. Bu qo'yning yunlaridan o'tgan safar ko'rgan bo'lsangiz, ana qo'yning yunlaridan bunday nimalarni ishlab chiqqanmiz. Utuplyonka retida foydalanadigan narsalarni ishlaganmiz. Mana yuqa kiyizlar bilan bu Instagramda bor bu. Bu kiyiz bu. Bu kiyiz. Kiyiz. Bu qo'yning yunini juqqa qilib
kiyiz ishlaymiz, mana bunaqa 1 metrga 2 metr yo'qqa bu. Buni vazni 1 kilogramm. Shuni kurtkining ichiga solmasdan avval buni mana bunaqa bu tarafiga bo'z qo'yib sirmaq qilib tashlaymiz. Qanday material? Bu bo'zdan shu ichida kiyiz. Ichida kiyiz bor ekan. Sirtiga nima? Baquvvat turishida. Buni kurtkining ichiga utuplyonka hisobida foydalansa bo'ladi. Buni uy sharoitida ishlashni o'rgatamiz xalqqa. Agar bizga shu qo'yning yunini tashlayapmiz, shuni ishlashni o'rgating bizga desa, uni o'rgatamiz. Master klass o'tib beramiz. Qo'yning yunidan mana bunaqa yempirlarni to'qiyamiz. Shu qo'yning juni. Ko'tarib ko'ring, vazni qarang. Yengil. Qo'yning juni. Buni isi yo'qmi hidi? Hidlab ko'ring. Hid bo'lmaydi bunda. Hid bo'lmaydi. Hid bo'lmagancha bizlar ishlaymiz. Bu terilardan mana bunaqa kalotka bu. Balvanka deydi. Malaqay, tumoq. Malaqay. Bundan erkak kishiga bo'ladigan 150 ta shunday balvankamiz bor. Ayol odamlarga ham 150 ta shunday balvankalar. Telpak tikishga-da bu. Hozir telpaklarimizni qabamiz bor. Shu yo'nalishlarda, например, hozir bitta birontalar uyida tovuq boqadi, tovuqqa muammo bo'lyapti, tuxum bermayapti u. Undan keyin quruq bosmayapti, ko'paymayapti. Shu muammolarni hammasini topganmiz. Savollaringiz bo'lsa, bersangiz yaxshi bo'lardi. Endi hozirgi kunda mana endi bu siz bu avvallari qilgansiz buni. Hozir ham qilasizmi? Hozir ham qilamiz. Hozirgi kunda to'xtab turibdi lekin. To'xtab turibdi. Chunki to'xtab turgan sababi shaxsan men ulgurmayapman bularni hammasiga. O'zimning направленiyamga tushib olganman. Hozir men to'g'risi men tabibman. Tabib yo'nalishida tokka ertalabdan kechgacha tabobat yo'nalishidaman. Hozir bu tarafdan yo'lga qo'yib qo'ygandan keyin bularga aylanib kelamiz bular. Agar biz aylanib kelmasak, birontalar sizning kanalingizga chiqib bizga ham o'rgating desa, shular aylanib keladi. Bizga farqi yo'q. Главный shu mamlakatimizda qo'yning yuni qayta ishlashni yo'lga qo'yish kerak. Bu biz qo'yamizmi, boshqalarga o'rgatamizmi, yo boshqalar ishlaydimi? Главный yurish kerak. Hozirgi kunda hech qanday bir junni bir oladigan bir ehtiyoj qolmadi. Yo'q. Juni hozir isrof bo'lyapti. Isrof bo'lyapti. Qo'yni junida. Masalan, o'zimizdan bor, qo'yning juni yo'q. Hozirda turibdi. 5 ko'rsat qo'ydi. Agar shunga o'zingizning mahallangizdan bir 10-15 ta odam chiqsa, qo'yning yunini qayta ishlashni qana kelib ko'rsat bizga desa, biz boramiz, ko'rsatamiz, master klass o'tamiz. Hozir sizga qo'yning junini yig'nab bersam, siz обработка qilib ishlab berasizku? Ishlab bermaymiz hozirda. Chunki hozir unga qo'limiz tegmaydi. Faqat tabobat yo'nalishidan. Lekin o'zingizga kim qiziqsa, buni borib o'rgatib ketamiz. Mana bunaqa qilib qabul qilasiz yunni, mana bunaqa qilib обработка qilasiz, mana bunaqa qilib ishlaysiz deb o'rgatib keta olamiz. Men shu hurmatli Turanboz kanalining kuzatuvchilari shu bu kishini Instagramda ko'rib, endi sizlarga ham shuni bu bir xalqimizga foydali masalalar qiladi ekan, shuni sizlarga ko'rsating deb o'zim bir ne qildim, bugun keldim Nukusga, o'zi bilan uchrashdim, mana ko'rib turibsizlar. Endi nima deymiz, shu sizlarga foydali maslahat beradi qolgan kunlardan degan umiddamiz. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Agar xohlasa, tovuq boqayotganlar, например, uyda tovuq boqyapti, bittalar qo'y boqyapti-da, qo'y boqqanda bir narsa aytib beraymi? Aytib beraymi? Ana guruh nimalarni tushunib oladi-da. Qo'y boqyapti, bir eksperimentni aytib beraydi, o'tkazgan. To'g'rimi? Kerakmi, kerak emasmi? Ayting, biz xalqimiz eshitsin. Kerakmi? Qarang. Uyga borsam, uyda 30 ta qo'y, 10 ta echki bor ekanda. So'ng unga aytdim, shu qorangizda dedim, bitta eksperiment o'tib olsam bo'ladimi dedim. U aytdi, o'ting dedi. Nima qilasiz shunda dedi. Men aytdim, qo'y qo'radan chiqayotganda bitta taraziga tortib o'raman dedim. Qaytib ketganda yana bitta taraziga tortaman dedim. Bo'ldi dedim. Bo'ldimi dedi, bo'ldi dedi. 3 kun podrяд tortdik taraziga. Chiqyapti 48 kilo bilan, kirib kelyapti 48,5 kilo bilan. Bittasini aytayda. 3 kundan keyin 3 kun davomida o'lchadik, qaytdik. 1 oydan keyin aylanib keldik shu joyga. Qaytadan shu qo'ylarni o'lchayapmiz. Chiqib boryapti 48 kilo bilan, qaytib kelyapti 48,5 kilo bilan. Arada 2 oy o'tgandan keyin yana bordik. Chiqib boryapti 48 kilo bilan, qaytib kelyapti 48,5 kilo. Arada 3 oy o'tgandan keyin yana bordik.
chiqib boryapti shu qo'y. Aha. Lekin avval kelishib olganmiz, buni so'yib tashlamaymiz deb. Aha. Chiqib boryapti 48 gramm bilan, qaytib kelyapti 48,5 gramm. Men aytdim xo'jayiniga aytdim, qurbaq yuribsiz dedim. Qurbaq O'zgarish yo'q, ha? ha? O'zgarish yo'q. Ha. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Qurbaq qilib yuribsiz dedim. Yo'q dedi. Ishomayman dedi. Ishomaysizmi dedim. Ishomayman dedi. Isbotlab beraymi dedim. Ha dedi. 2 yillik qo'yingni ko'rsat dedim. Mana u 2 yillik dedi. Taraziga tortdik. 3 yillik qo'yingni ko'rsat dedim. Mana u 3 yillik dedi. Taraziga tortdik. Ikki bir baravar. Tengda. Razniца yo'q. U tushundida, men aytdim, sizni boyitib yuboraymi dedim. Boy qilib tashlaymi sizni dedim. Boyiting dedi. Unda dedim, qo'ylarni tuqqan paytda meni chaqiring dedi. Qo'ylar tuqqan paytda meni chaqirdi. 10 ta qo'y tuqqan ekan. Qo'zisini qorasiga boylab ketdim-da. Bittasini mo'ynidagi ipini 1 metr etib boylab ketdim. Bittasini mo'ynidagi ipini qo'zini. Bittasiniki boylab ketdim. 1,5 metr etib, bittasiniki boylab ketdim 2 metr etib. Shuni vaznini o'lchadik. Qolgan qo'zilar oyisi bilan borib kelib yuribdi qo'y bilan. Ularni o'lchadik. 10 kun o'tgandan keyin bordim. Borsam, o'lchadik. O'lchagandan keyin hisoblab berdim. Ana u qo'zi bor-ku, ana oyisi bilan borib kelib yurgan qo'zi bor-ku. Shu qo'zi bir sutkada 50 gramm minayapti-da. 50 gramm. Bir sutkada. Bir sutkada 50 gramm. Mo'ynidagi yipi bori, u minayapti bir sutkada 180 gramm. Mo'ynidagi yipi 1 metr, 1,5 metrligi u minayapti bir sutkada 120 gramm. Mo'ynidagi ipi 2 klassi minayapti bir sutkada 100 grammda. Qaytdik. Bir oydan keyin oylanib keldik-da. Qarasam, hamma qo'zilarni boylab qo'yibdi-da. Mo'ynidagi ipini 70 santimetr etdi. Hammasi. Nimaga bunaqa qildingiz dedim-da. Nimaga bunaqa qildingiz dedim. Qorasini atrofini yopib tashlaganda polniy. Aytdim, nimaga yopib tashladingiz dedim-da. Hech kim ko'rmaslik kerak dedi. Qarang'i bo'lib. Yo'q. Ko'rsatgisi kelmayapti-da atrofga. Men aytdim, nimaga uni qizg'anyapsiz? Nimaga qo'shnilaringizga ko'rsatmayapsiz? Bu qo'shningiz og'ayningiz, bu qo'shningiz jiyaningiz, nimaga ular ko'rsatmayapsiz desam nima deydi deng menga. Men deydi, ular menga hech narsa bermaydi deydi. Buni deydi hech kimga o'rgatmasligim kerak. Qizg'anyapti-da o'zi. Qarang. Qo'yni boqqanda inson nima xatolikka yo'l qo'yayotganimizni aytayinda. Xato qilyapmiz-da. Qo'yni boqqan paytda inson boqayotgan qo'yiga zulmlik o'tkazadi-da. Aytaymi qanaqa zulmlik? Ayting. Qo'yga aytadi-da, "Men sizlarni deydi soat 8 da olib chiqaman deydi. Boqaman, birga yetishim deydi, birda olib qolmayman deydi." Abetda. Abetda. Abetdan keyin olib chiqaman deydi. Kechqurun olib qolmayman deydi. To'g'rimi? Qo'yga rasporadik dina yozib qo'yibdi-da. Inson anatomiya zoologiyaga rasporadik dina yozib qo'yibdi-da. Lekin uning o'zining tabiiy holatda boqilish jarayoni bor-ku. Shuni qidirmaymiz-da biz. Endi menga nima deydi deymi u kishi? Rashid dedi, "Men bir narsaga hayron qoldim" deydi. Qo'zilari yaxshi semirib kelyapti. Ko'rinib turibdi, yaltildab turibdi. Nima deydi deydi? "Men deydi, avvallari deydi, bu qo'ylarga men rasporadik dina qo'yadigan edim" deydi. Hozir ular menga qo'yapti deydi. Qanaqa deng? Qo'ylarni olib chiqaman deydi. Boqaman deydi. Oson boqyapman deydi. Osonlashdi boqishim deydi. Boqyapman deydi. Hammasi soat 11 da izga qarab yuguradi deydi. Qo'zlarni emizadi-da. Qo'zlarni emizib bo'lgandan 12 da hammasi eshikka yuguradi-da. Soat 12 da chiqib ketadi. Soat 3 da obratni yuradi. Natija mana bunaqa bo'lyapti-da bu joyda. Qo'ylar avval u kishi 40-50 ta qo'ylarni chiqarganda, qo'ylar ketib qolaveradigan bo'lsa, endi boqish oson bo'lyapti-da. Ketmaydi u. Boradi, yeydi, qo'raga chopadi. O'zining nimasini qo'ydi. Yana qo'zilari tez solma qilyapti, tez o'syapti-da. Harakatsizlik tufayli tez o'syapti. Suv berib ko'rdi qo'zilarga. Suv jarayoni qanaqa? Bularni hammasini batafsil tushuntirish uchun hamma narsani agar shu
bitta birontalar sizga qo'ng'iroq qilib buni chaqir bizlarga yaxshilab tushuntirsin desa, unda biz borishga tayyormiz. Endi siz hozir shu gapirdingiz, qo'yni baylab boqish. Ha, shu Ham yaxshi. bu dalada boqish. Ha. Qaysi foydali, qaysida semiradi? Bu avval hozirgi yuritilgan texnologiya, hammasi yuritilgan texnologiya, lekin birontasi ham qo'zilarni bog'lab qo'ygan yo'q. Shu texnologiya yaxshi texnologiya. Ana shu inson hozir xursand, mani Bog'lab boqa yaxshi. bog'lab, qo'zilarni bog'lab qo'ygan yaxshi. Qo'zilar katta bo'lgandan keyin, pazasini so'yib yubor uni. Endi Sotib ol. buni dalada boqqan bilan bog'lab boqqanning farqi Farqi shundaki, qo'zi sutini yemayapti, lekin u yurib energiyasini yo'q qilyapti. Salmoq bilmayapti. Xuddi ana o'kizlarni bog'lab boqadi-yu, Ha. shunga o'xshaydi-da. shu. Shunga o'xshaydi. Tez vesnabrat Ha. qiladi. Bo'p bo'lmasa Rashid. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana hurmatli do'stlar, mana o'zlaringiz mana Rashid shu yo'nalishlarni aytib berdi, tabiiy yo'nalishi, qo'y boqish, dehqonchilik, yana qanday? Ko'p. Ko'p. Bor. Shu endi bugungi videoda mana shu o'zlaringiz eshitdingizlar, mana shu qo'yning juni haqida, qo'ylar haqida bu suhbat berdi biz sizlarga, xalqimizga. Endigi videolarda bu kishi qaysi temada suhbat bersa, shuni kommentariyada yozib, layklarni bosib, tarqatib yuborsanglar, Xudo xolasa endigi videolarda bundan ham bir foydali videolar chiqaramiz degan umiddamiz. Shundaymi? Xo'p. Yaxshi bo'lmasa sog' bo'ling, salomat bo'ling, rahmat.